insonlar jinlarni ko'z bilan ko'ra olmaydi, chunki ular juda latif va tezda o'zgara olish qobiliyatiga egadir kishi bilmagan holida qaynoq suv sepib yuborib bavul qilib va hokazo ishlar bilan ularga ozor yetkazganida jinlar unga zarar berish bilan o'ch oladi jinlardan saqlanishning yo'li ehtiyotkorlikdir ular ko'pincha shomdan keyin ya'ni qorong'u tushayotgan mahalda chiqishadi va nopok narsalardan oziqlanib izg'ib yuradilar jobir ibn abdulloh roziyallohu anhu rivoyat qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday dedilar xuftonda idishlarning ustini yopib meshlar og'zini bog'lab eshiklarni tambalab va bolalaringizni uyda ushlab o'tiringiz chunki shu vaqtda jinlar atrofga tarqalishadi İmam Bukhari rivayeti.